de. Vitaminni ichish kerak, vitaminni qabul qilish kerak, vitaminni oziq ovqatdan qabul qilish kerak, vaqti kelsa vitaminni quyoshdan, feruza qabul qilish kerak, tushunasizmi? Teriga, terida problemangiz bor joyga shu vitamin qilinsa, u vitamindami, gialuronkami, kollagen stimulyatsiyami, polikarbonatmi, polinukleotidmi, peptidmi, farqi yo'q. Shu joy problemangiz bor joyga qilinsa, ana sizga rezultat. Preparat kuchliydi, Alloh akbar bo'ladi, o'shanda ham teringiz osilib qolmasdan sveji bo'lib turishi kerak. Shunaqa narsalar qilaman. И перезагрузка qilaman. Shart, buni yuzingizni massaj qilib, ajinlaringizni ketkizib bo'lmaydi. Kremda suring, kremda man zama maskarani qiling. Buni tashqaridan как белок, а lekin bu qiladigan narsa o'zi fundamenti sizga. Fundament. Uni qo'yib qo'ydingiz, bitta sel keldi, yub ketdi. Fundamentingiz baqvat bo'lmasa, doim qilasan. Baqvat bo'lsa, to'y nasib bo'lsa, shunaqa narsada qiling. Men o'sha gap mandan oddiy sodda qisqaligi borsiz-a, kirib ketadi mandan zo'r takoligi borsiz risk ketadi. Sharoitingizga qarab qo'ldan kelgancha skidka qilmayman, nima odam tanlamayman. Voy ana zo'r kiyimoqda, voy mana mashinaga ketdi, voy ana taqinchoqga burkan ketdi, voy ana sumkasi to'la pul ekan, to'la dollar ekan. Ishimga bog'liq qilaman. Bir xil. Oddiy keladi menga. Takoy keladi. Menga zvezda keladi, oddiy qishloq ayoli keladi, boy kelib kambag'al ekan, hamma bilan bir xil. Hamma bilan. Ishimga bog'liq. Plus ko'p, plus kam, plus kam, конечно, baribir maskitga qilaman boyvachchilikka. Oddiyligi ham, o'rtaxonligi ham. Sharoitga qarab moslashaman. Juda ko'p ma'lum shkafimda turib preparat, xalozligim turib preparat, sifatim turib preparat. Undan keyin chiqib beraman, sharoitga qarab. Albatta kelgan paytda baribir davolni bo'lib ketishib xolayman. Tushunasizmi? Kofe qilib beraymi? Yo'q, suv ichasin. Yo'q. Shunaqa salim. Unda qarang, hisoblab bering. $30 $500 dollargacha muolaja bor. Qimmatini olmang. Pulni topib aql topmagan deyman. И просто реклама слишком ko'p ketganda u klassdagi preparatlar. Arzonni ham qilmang, arzon choy ishlatmas. Kosmetologiyada rezultat beradigan narsa 100, 150, 75 ham yomon emas. Sharoitingizga qarab, shunga qarab moslashtiraman. Bir gal chiroyli ko'rsatish kerak bo'lib ketsangiz, do'konga kirib, bir gal shimni olasiz, bir gal oyoq kiyimni olasiz. Lekin sharoit bo'lsa, polni boshqaroq qilib ketasiz, uchta qilasiz kosmetologiya. Bir gal betingizni qilsangiz, bir gal yog'ingizni qilasiz. Bir gal yog'ingizni qilsangiz, bir gal yog'ingizni qilasiz. Quloqdan qilamiz, ko'rmaydi, maqtilasiz. Quloqqa teshikni zeyt taqamiz, katta qilib tizraylar. Taqqanda teshik ko'tarish kerak, o'sha teshikni to'g'raytirib, bir kilo qo'yamiz. Chunki qarasam, oyog'iga uchgacha qilaveraman, protseduralarimiz bor. Joy, mamon qo'lga rosa qilganini qilamiz. Tiqib qolib ketdingiz. Tikishni bilmayman ham, qilish niyatimam yo'q, bilganman. Surib ketadim. Mana hozir tib bo'limdan tushib ketdim telefonda. Yaxshi gapiryapman, qarasam, ish yuzi bor edi, uzatish kerak, tikish kerak, unaqa-bunaqa deb aytasan edi. Men hozir ko'rish olaman, hozir birzik qilaman, birzikda ko'rishaman. Azina qo'yib turgandim. Azira, bechora masasi qochib qoldi. Opamani tushunmadingiz, o'zini ochib qo'yganman. Yo, o'zini ochib qo'ygan bo'lsa, uzr o'zing dedim. Nima mana bunaqa chinda uzr so'rab bo'lib qolmoqchi bo'lsan? Ochib qo'ygandirsan, boshqasi uzatib olsa. Yo'q, men o'zim uylandim. Xo'p, ochib qo'ysan, o'zing yirtsan, yirtsan, teshitsan, teshitsan. Bo'l, uylan o'zing. O'zing bilasan, o'zing qizligini olgansan. Hozir bir ishni ko'rishaman. Hozir bechora qaltirab qoldi uchun. Yaqin o'tib ketdi. Hammasi yozilib qoldi hozir menda. Hamma yozishmadi. Hamma razida bo'lib yozilyapti. Yo'chim bo'lib ketdi, shunaqa qilay bo'ldi. Shu qizlardan tikishni bilmayman, tikish niyatim ham yo'q, bilsam ham qilmasdan. Mana bu odam shunday surib, teshib, teshib chiqib ketadi. Nima qilib yuribdi? Asl qilib shunaqa qilay bo'ldi, qiladiganlar. Xo'p, qilasan. Fokusim.